Assalomu alaykum aziz ustozlar. Hurmatli Instagram kuzatuvchilari, TikTok, YouTube kuzatuvchilari. Sizlarga mana g'ijjak sotiladi. Mana kosaxonasi mana baloparda qoplangan, mana xarraklari yangi, yangi qoplangan, Alisa sim qo'yilgan. Chunki bu Alisa simni qo'yayotgan pillam bitta narsasiga e'tibor qilman, sol simi sal yetmadi. Shunga mana bu yerga uloq qilib qo'yganman. Yaxshi g'ijjak. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Mana golovkalari mana mana bitta mana. Quloqlari yo'q, mana to'rtta qulog'i ham yaxshi ishlaydi. Mana shayton xarraklari normal, yaxshi. Baliq parda qoplangan mana kosani orqa qismi mana. Hech qayerda mana defekt yo'q, bunaqa shakl bo'lib, o'zak bo'lib chiqqan mana. Mana o'zagi. O'zak. Tut yog'ochidan qilingan bu. Dastasi birinchidan qo'limga tushmayapti nimagadir, menga emas, boshqaga tushishi mumkin. Dastasi ingichka qilingan buni. Men dastasi qalin, qo'lim irikroq, meni qandaydir qalin dastali g'ijakka qo'lim tushadi, shunga mana. Shuni endi ozgina ovozini sizlarga obzor qilib ko'rsatmoqchiman. Ovozi ochilgan g'ijakcha mana. Ovozi shu. Bu smichoklar sotilmaydi. Birovniki bu. O'zim chalayotgan smichokdan to'g'risi bir chixol deb birovnikini ishlatib yuraman, shuni buni sotolmayman. Hozir yana bitta narsasini ko'rsataman. Tak, mana bu oyog'i ham mustahkam qilib qilingan mana bunaqa. Mana. Mana bu yerlari yaxshi qilingan, rezbalari yaxshi o'lmagan. Mana kosaxona baloparda. Uncha munchaga nima deydi? Ovozi yaxshi qoplangan, pardalar qoplangan mana. Dastasi endi kimga tushadi? Boshqalarga tushishi mumkin dastani qalinligi yo'q. Mana bu kosaxonasi. Xullas g'ijjak sotiladi. Narxi $100. $100 ga berib yuboraman. Kimga kerak bo'lsa, mana o'qishga kirayotgan ukalarimiz bo'lishi mumkin, san'at kollejiga, misol musiqa maktablariga kerak bo'lsa, sotiladi. O'yma g'ijjak, qo'lbola yasalgan g'ijjak bu. Narxi $100. Agar kerak bo'lsa, telefon raqamini ham aytib o'tib ketaman. Mana o'zim ham bitta ko'rinib qo'yay. O'zim ham bitta ko'rinib qo'yay mana. Telefon raqamim 88lik 730 02 62. Kimga kerak bo'lsa, agar vodiy bo'lamiz, Samarqandda bo'lamiz, Toshkentda bo'lamiz, BTS orqali jo'natib yuboriladi bu. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.